O'zbekistonda ayrim banknotalar muomaladan chiqariladi. Jumladan eski namunadagi 50 va 100 so'mlik tangalarni, shuningdek 50, 100, 200 va 500 so'mlik banknotalarni ayirboshlash hamda muomaladan qaytarib olish tartibi to'g'risidagi nizom Adliya vazirligida ro'yxatdan o'tkazildi. Nizomga asosan muomaladagi 50 va 100 so'mlik tangalar, shuningdek 50, 100, 200 va 500 so'mlik banknotalar muomaladan qaytarib olinadi. Ularning o'rniga esa 2018 yil namunasidagi 50 so'mlik, 100 so'mlik, 200 so'mlik va 500 so'mlik tangalar muomalaga chiqariladi. 2011 yil namunasidagi qiymati 500 so'm bo'lgan tangalar muomalaga layoqatli. Barcha tijorat banklari va ularning filiallari mijozlar, shu jumladan aholi tomonidan topshirilgan eski namunadagi tangalarni hamda eski namunadagi banknotalarni hech qanday moneliksiz, cheklovlarsiz qabul qilishlari va hech qanday to'lov yoki vositachilik haqqi undirmagan holda ularni ayirboshlab berishlari shartligi hamda mijozlar arizasiga asosan omonatga, bank plastik kartochka hisobi varaqalariga kirim qilish uchun qabul qilishlari mumkin ekanligi belgilandi. Muomaladan qaytarib olingan eski namunadagi 50 va 100 so'mlik tangalar hamda 50 va 100 so'mlik eski namunadagi banknotalar uchun 2019 yil 1-iyulgacha, 200 va 500 so'mlik eski namunadagi banknotalar uchun 2020 yil 1-iyulgacha bo'lgan muddat belgilandi.